Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar Roblox o'yinida Taxi Bossning ikkinchi qismini olamiz do'stlar. Qani bo'lmasam ketdi. Do'stlar, mana men уровень imni ham kuchaytirib oldim. 3.2 bo'lib qoldi do'stlar. Mana endi 1. Do'stlar, shunday qilib pul ishlashni davom etamiz do'stlar. Qani ketdi. Xo'sh, buni uyi yaqinmi deyman, chunki menga bitta qani bosamizchi. Xo'sh, qani, to'xtaymiz. Xo'sh, qani ketdi do'stlar, qani. Do'stlar. Qani, mana bu yerda bitta 2 bor ekan, shuni olib ketamiz, chunki biz xo'sh, buraya yashamaymiz. Xo'sh, mana do'stlar, buni ham olaylik. Bunday qilib olmasak bo'lmayapti do'stlar, qani. Ketdik ekan. Ana bu pul qo'shiq ekan, ham do'stlar ketdi. Xo'sh, uzoqlashtirib olib ketaman, chunki qattiq pul qo'ysin deyapman. Do'stlar, ham bos. Mana do'stlar, ketdi. Yaqin qurilish. Xo'sh, qaytamiz. O'zimdan chiqib ketdi do'stlar. Ketdi. Ketdi do'stlar, qani. Ketdi. Shuni. Ketdi tez. Do'stlar, qaytish esimdan chiqdi do'stlar. Ko'p gapirmayotganim sababi chunki tomog'im bo'g'ilgan edi do'stlar. Do'stlarni bu yerdagi odam edi. Mana telefon qilgan. Qachay. Qani qaysi bir menga telefon qilgan? Oho, ko'paytirib beramiz deyman do'stlar. Biznesmen ekan, ketdi. Ketdi. Qani. Что-то не то, bu chetlarga saqlayapti. Qani do'stlar. Do'stlar yaxshi. O'ldim. Okay, let's go. Do'stlar, sizlarga yana bitta narsani aytaman. Hozir buni borib olishga boramiz. Mana bunda qulf ekan bu, xo'p. Mana shunday chet joylarga men keltirishadi. Nimaga desangiz, chunki o'zi aytaman. Kana ketdik, buni olib ketamiz. Bu negadir bilmadim. Shuni olib ketamiz. Aytamiz. Ketdi. Do'stlar, men vaqti tomog'im bo'g'ilganligi uchun, oy, uzr. Bu ham pul ko'chaga ham ketdi. Tezroq faqat. Xo'sh, qani. Bu ham chetroqlar qaytyapti. Do'stlar, buxur bo'lasizlar, bu yerlarga radar bo'lishi mumkin. Arqa. Do'stlar, bosamiz. Tez yetib berishimiz kerak ekan. Muhim ekan. Xo'sh, mana bu yerda ham 1 5 2 6. Vaqtiga urdi. Pulini men kam beradi do'stlar. Qani to'shakda ham hisobi. Yaxshi narsalar, yaxshi do'stlar. U ilon, nima u ilon bilmadim. Do'stlar 4 million bo'libdi. Keyingi mashinamiz necha beradi bilmayman. Endi eng kattasi taksi kent. U shopper bozor bo'ladimi deyman. Salom deyapti. Nazar ketdi. Uzoqda bu. Boramiz ham, davay. Mana. Do'stlar tezroq yetib berishimiz kerak, chunki bu nima, bu odamni nima qilamiz? Davay. Mana shu o'tib ketamiz do'stlar. Anda tush. Sana yetish niyatim yo'q. Ana bu oilaviy ekan, family. Ana min ketdi. Sorry can't see you. Sig'may ekan bular. Buni uyga yetkazamiz do'stlar qani. Do'stlar bu qanaqa video deyishlari mumkin. Bu ikkinchi qismi do'stlar. Likelarni ayamay bosamiz do'stlar qani ketdi. Do'stlar 700 metrda. Hamma ketdi. Tekis takkansa ketamiz nima? Uchib ketyapman lekin 96 va 100 qo'shib beradi. O'yla. Uchib ketayotgan mana chiqib qolayman do'stlar qani. Shu поворотga qaytamiz. Bu yoqqa, qanaqa joylayman? Mana, mana bu yoqqa ekan. Ouch. Thanks, chi, please. This is ketdi, to'xta. Qanday? Xo'sh. Bosamiz. Ana shunday qilib davom etamiz do'stlar. Bu yerda hamma bir farqi yo'q, qaysini olib ketamiz? Uyga tashlaymiz, ketdi. Bu yerda odam ko'p bo'ladi, chunki nimaga odam ko'p deyishlaringiz mumkin. Yo'q demayman. Kommentlarda yaxshi yozinglar. Adashdim. Hammani to'g'ri ketamiz. Keyin sizlarga Omonxon YouTube kanalini tavsiya qilaman. Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'linglar. U driftlar qilaman. Drift qilmoqchi edim do'stlar, o'xshamadi. Tez bo'ldi. Mana do'stlar. Ketdi. Qaytamiz. Ana chiqamiz. O'sha Omonxondan kelyapti. Omonxon chota menga chaqiryaptim deymanda. Do'stlar, hemen like'larni ayamay bosamiz do'stlar, qani bo'lsin ketdi. Saqlamoqchi edim. Bo'ldi. Do'stlar, bu yerda motorlarni ko'paytirishimiz ham kamaytirishimiz ham mumkin. Bittasi xo'sh. Bizga farqi yo'q, biz hammasini olib ketamiz, chunki bizga pul kerak. Bundan qimmatrog'ini olamiz, do'stlar. Sizlarga ana shu olishni o'rgataman, do'stlar. Bu videoda bugun ishqilib pul to'pla, do'stlar, qani. Do'stlar, tezroq bo'lsa, mana bizga 5 million bo'libdi. Hozir shunday boramizda o'zimizni markazga. Qizil bo'libdi, demak bu yerda. Uzr do'stlar. Tezroq nima qiladi? U telefon qilganmi deymanda, shu do'stlar qiziq qilib yo'q. Xo'sh, tez do'stlar. Xo'sh, ana shuni aytib tashlaymiz, tamom do'stlar, boshqasini aytib tashlamaymiz. O'ng'ayli qochay. Ye. Xalos. Uzr, brat. Do'stlar, qani pulimizni kamaytiramiz, bir karra oshiradi. Drifting qilmaydi, desam. Qadrini bilmay ekan. Shunaqa odamlar ham bor ekan, masalan. Ketdi. Xo'sh, qani ketdi. Ana. Oley, bitta qaysi Xo'sh, ketdi. Hech qayerga ketgisi yo'q, hay mayli o'zi biladi. O'zim bo'lishim kerak, tez do'stlar. Endi o'sha nimani olamiz do'stlar. Bu ham bor edi. Qachon paydo bo'ldi bilmayman. Olib ketamiz baribir. Xo'sh. Ha. Hay. Xo'sh do'stlar, qani bu uzr do'stlar, shamolagan bo'ldi do'stlar. Aytaymi aytmaymi do'stlar? Hey fella deyapti do'stlar. Qani bilmayman do'stlar. Hay o'zi. Chiq, kech qarang chopdi. Hay o'zi. Nima ham yurmayapti do'stlar. Laklar ayamay bo'lsamiz, shuni aytib tashlaylik joyiga. Tamom, boshqa hech qaysini aytib tashlamayman, jonga ham tegdi. Do'stlar, qani bo'ldi, qanchadir pul berdi. Bo'ldi, yopildi, ketdi. Endi o'zimiz nimaga boramiz? Qaytib narsa tushunmaymizda, o'rniga o'sha aytgan. Uzr, adashib ketaydi mana. Tushamiz mashinadan, ixtikor tushamiz. Mashinacham ana bu yerda kiramiz. Mashina xarid qilamiz biz. Mashina xarid qilaman. Biroq mashina xarid qilishim kerak. 3.8.1 do'stlar, mana bu 11 ekan. Unga hali 6 bor do'stlar. Buni hali ola olmaymanmi degan do'stlar. Xo'sh, 3 bor ekan, 3.2. Yo'q, menga 3.2 kerak emas, menga 3.3 bor ekan do'stlar. Bu 7 butun ekan. Men 7 yo'q hali. Xo'p, mayli, chiqamiz do'stlar. Keyinroq kelaman. Keyingi mashinani ham ko'rdim. Do'stlar, 2 bilan o'ynadim, ko'rdingizlar do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.